Папуля, keldim man. E, onangni. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualet shu odamidi. Salom ber, unutdingmi sen ha? Salom bera olmaysanmi? Dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada, bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Кочинский man, tushunyapsizmi? Oyog'ing tushirib to'g'ri o'taqay. Ada, bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Andadan ayol ko'tarasan? Ayiraman ayol. Ayiraman. Ye, hamsiya, yana nima bog'i? Hamsiya, nima man chaqirmay urib uni? Telefonda pul tugagan. Voy, boshga hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. E, nimaga urib o'zim uni? Tilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap, ada? Kim bu chol? Ye, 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 ye. Nima o'tirish bu jiyan? Menga qarang, ko'chada.